Namoz o'qiydi, ha bu namozxon deydi. Kim aytdi namozxon zo'r odam bo'ladi deb? Kamdan kami zo'r bo'ladi. Shu aytilgandek odam, chunki namozxon masjidda o'tirib g'iybat qilyapti. Namozxon masjidda safda yoniga yomon ko'rgan odam kelsa turib boshqa yoqqa o'tirib o'tiryapti. U ham namozxonda endi. O'sha hozir inna atoyna deb bomdod yo peshinda o'qiydi, achchig'i kelsa so'kinaveradi. Og'zidan Alloh ham chiqaveradi, axlat ham chiqaveradi. U yaxshi odam emas-da u. Aldaydi, yolg'on gapiradi, uyda turib yo'q deb qo'y deydi. Yoki Yoki birov bir narsa so'rasa pishiqlik qilib bermaydi. U uydan 5 musulmon pishiq bo'lsa, Xudo yomon ko'radi u odamni. Xasm sudrab etmoqda. Ruschasiga жмот deydi. Жмот, baxil, pishiq odamni Xudo yomon ko'radi. Bu degani namozxon pishiq